Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. YouTube tarmog'idagi negativ dasturining 131-soni. Jizzax viloyat hokimi Ergash Soliyev hokimlik lavozimida o'zining so'nggi oyini yashamoqda, deyishmoqda bizga Jizzax viloyatidagi manbalarimiz. Bo'lsa bordir dedik. O'zbekistonda viloyat hokimlari tez-tez almashib turadi. Lekin bu bilan viloyatlardagi ahvol tubdan yaxshilanib, korrupsiya holatlari kamayib ketgani yo'q dedik. Viloyat hokimlari faqat mamlakat prezidentiga bo'ysunadigan mulozimlardir. Respublika konstitutsiyasiga zid bo'lsa-da, faqat viloyat hokimlari prezident ruxsatsiz jinoiy javobgarlikka tortilmaydilar. Hozir O'zbekistonda SSR degan ulkan tuzilmani kichkina bir maketi ishlayapti desak ham bo'ladi. SSR paytida ham shunday edi. 14 respublikaning boshliqlari Moskvadagi bosh sekretar tomonidan politbyuroga tavsiya qilinar va tayinlanardi. O'sha paytlarda ham biron respublikaning bosh kotibi, ya'ni respublikani boshqarayotgan odam Moskvadagi bosh kotib ruxsatsiz hibsga olinmasdi. Jinoiy javobgarlikka tortilmasdi. O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev mana shu sxemani qayta jonlantirdi va mana o'tgan 4 yil ichida bu sxema o'zbekistonliklar hayotiga yorug'lik olib keldimi yoki zulmatga cho'mdirdimi sizlarga ayon. Viloyat hokimlari bugungi O'zbekistonning qahramonlari. Qahramonlar deganimdan hayron bo'lmang, hurmatli tomoshabin. Qahramonlar faqat ijobiy emas, salbiy ham bo'ladi. Ba'zan hatto shunday bo'ladiki, o'qigan asaringiz yoki ko'rgan badiiy filmingizdagi ijobiy qahramon qolib, ba'zan salbiy qahramon miyangizni egallab oladi. O'zbekistonda qaysi hokim ijobiy qahramon, qaysi hokim salbiy, bu haqda siz mendan-da yaxshiroq bilasiz. Hozir esa ko'rsatuv boshida aytganim, Jizzax viloyat hokimi Ergash Soliyevning ishdan ketishi mumkinligi haqidagi xabarga qaytaman. Avvalo, bu xabarning qayerdan chiqib kelgani haqida. Bugun Jizzaxda tarqalib ketgan bu gap Jizzax viloyati Do'stlik tumani hokimi Ulug'bek Uzoqov tomonidan tarqatilgan. Qanday qilib? Tuman hokimi Ulug'bek Uzoqov bir hafta ilgari tuman kengashi deputatlari ishtirokida seminar o'tkazgan. Tuman hokimiyatidagi manbalarimizning aytishlaricha shu paytda hokim Uzoqovning qo'l telefoni jiringlagan. Va hokim Ulug'bek Uzoqov o'rnidan irg'ib turib deputatlarga qarab menga prezident telefon qilyapti degan va telefonni ko'targan. Shundan so'ng zaldagilar kutmagan voqea sodir bo'lgan. Hokim Uzoqov qo'l telefonining ovozini hamma eshitadigan rejimga qo'ygan. Yig'ilgan deputatlar haqiqatan ham telefonda prezident Shavkat Mirziyoyevning ovozini eshitishgan. Prezident tumanda bo'layotgan ishlar haqida so'rab surishtirgan, yaqinda Jizzaxga borishini aytgan. Seminarda qatnashayotgan bir deputatning aytishicha, prezident Shavkat Mirziyoyev Jizzaxga borganida viloyat hokimi Ergash Soliyevni ishdan olishini aytgan va viloyatga hokim etib seni tayinlayman degan. Prezident shuningdek qaytadan yangi bunyod etilgan Do'stlik tumanidagi Manas qishlog'iga tashrif buyurishini ham aytgan. Prezident va tuman hokimi o'rtasidagi telefon suhbatini eshitganlarga ko'ra, Prezident Shavkat Mirziyoyev Manasliklar qo'rqmas xalq. Ular bir vaqtlar norozilik namoyishiga chiqishgan va meni ham ko'zimga tikka qarab haqiqatni gapirishgan degan. Yana prezident hokim Uzoqovga o'sha davrda viloyat rahbari sifatida Manasliklarning yashash sharoitidan, ko'rayotgan kunlaridan xabari bo'lganligini aytgan. Lekin boshida turgan poytaxtdagi katakonlarni buyrug'ini bajarishga mahkumligi Manasliklar bilan bo'lgan o'sha 1998-yilda bo'lib o'tgan uchrashuv hozirgacha o'zini qiynab kelishini ham aytgan. Shuning uchun prezident bo'lgan kunimdan boshlab Obod qishloq dasturini imzoladim va qurilish ishlarini birinchi navbatda Manas qishlog'idan boshlashga buyruq berdim deb aytgan prezident telefondagi suhbatda.
Shavkat Mirziyoyev nima uchun tuman hokimi Ulug'bek Uzoqov bilan gaplashayotganida Manas qishlog'ini esladi. Manasda nima bo'lgandi o'zi? 1998-yilda Jizzax viloyati hokimi Shavkat Mirziyoyev edi. Viloyatning iqtisodi juda ko'p ko'rsatkichlar bo'yicha anchagina orqada edi. Doimiy suv tanqisligi dehqonlarga paxta va g'alladan to'liq hosil olishga imkon bermasdi. Biroq hozir bo'lgani kabi o'sha paytda ham paxta va g'alla davlatning buyrug'i bilan yetishtirilar. Bu ekinlarni buyurtmachisi-yu sotib oluvchisi ham davlatning o'zi edi. Paxta va g'alla davlat rejasini bajarmagan viloyat rahbarlari albatta ishdan olinar. Qudratli Islom Karimovning ko'zidan nariga uloqtirilardi. Endigina 41 yoshga kirgan Shavkat Mirziyoyev esa ob-havo injiqligi yoki o'zining ortida turgan ba'zi amaldorlarning fitnalari tufayli prezident Islom Karimovning qaror ro'yxatiga tushishini tabiiyki istamasdi. Shuning uchun u Jizzax viloyatiga hokim bo'lib kelgan kunidan viloyat qishloq xo'jaligi sohasidagi har bir muammoni sinchkovlik bilan o'rgandi. Rivojlana olmayotgan orqada qolgan har bir xo'jalik yoki sohani o'zi ishongan viloyat amaldoriga bo'lib berdi nazorat qilishlari uchun. Viloyatda bug'doy hosili pishib yetilgach, hokim Mirziyoyev eng avvalo davlat rejasini bajarishni o'yladi. Biroq suv yetarli bo'lmagan hududda davlat bergan majburiyatni bajarish oson emas edi. Shuning uchun hokim viloyat fermerlariga 1 kilogram ham bug'doy qoldirmasdan hammasini davlat rejasi uchun topshirishni buyuradi. Viloyatdagi barcha xo'jaliklar bu buyruqni so'zsiz bajarishadi. Faqat bitta xo'jalik viloyat hokimining bu buyrug'iga qarshi bosh ko'taradi. Bu o'sha Do'stlik tumanidagi Manas qishlog'i aholisi edi. Men o'sha Manas qishlog'ida bir necha marta bo'lganman. Sovet ittifoqi zamonidan qolgan kattej tipidagi uylarda toza ichimlik suvi va tabiiy gazsiz yarim qashshoq odamlar yashardi. Qishloqda bironta ham madaniyat markazi yo'q, tuman bilan bog'laydigan avtomobil qatnovi ham ba'zida bor, ba'zida yo'q, o'lda-jo'lda ahvolda edi. Qisqasi hamma rahbarlar unutgan chekka bir qishloq edi. Etnik qirg'izlar yashaydigan ana shu Manas qishlog'i aholisi viloyat hokimi Shavkat Mirziyoyevning buyrug'iga bo'ysunmasdan yoppasiga ko'chaga chiqib, qishloq yaqinidan o'tgan Toshkent-Termiz avtomobil yo'lini xalq ichida uni betonka deyishadi, ana shu yo'lni to'sib qo'yishgan. Ularning talabi bitta edi, bug'doyni bermaymiz. Islom Karimov O'zbekistonida davlat ahamiyatidagi xalqaro miqyosdagi katta trassadan to'sib qo'yilishi bu favqulodda voqea, ya'ni nonsens edi. Trassada 20 minut ichida kilometrlarga cho'zilib ketgan avtomobillar tirbandligi yuzaga keldi. Katta trassani nimadir talab qilayotgan 100ga yaqin odam to'sgani haqidagi xabar prezident Islom Karimovga tabiiyki o'sha zahoti yetkazildi. Karimov o'ylab ham o'tirmaydi va trassani harbiylar yordamida tozalab tashlashni buyuradi. Buyruqqa bo'ysunmaganlarga qattiq kuch ishlatishga ruxsat beradi. Trassani odamlar to'sib qo'ygan joyiga 200 ga yaqin qurollangan harbiy askarlar yetib kelishadi. Ayni shu paytda konflikt markaziga viloyat hokimi Shavkat Mirziyoyev ham keladi. Hokim birinchi navbatda harbiylar yetakchisiga qarab askarlaringni yo'qot bu yerdan deydi. Biroq harbiylar hokimning buyrug'iga ko'nmaydi. Shunda Mirziyoyev ularga: "Unda hech bo'lmasa avtomatlaringizni yashiring, odamlarga o'qitalmang" deydi. Xalqqa qaratilgan avtomatlar berkitiladi va Shavkat Mirziyoyev atrofidagi boshqa amaldorlarning hay-hayiga qaramasdan xalqning ichiga kirib ketadi. Odamlar darhol hokimni o'rab olishadi. Baqir chaqir boshlanadi. Hattoki hokimga bir ikkita mush va tepki ham tushadi. Shavkat Mirziyoyev ulardan trassani ochib yuborishlarini so'raydi. Manas qishlog'iga birga borib, ularni har birini eshitishga, muammolarini yechishga va'da beradi. Trassa ochiladi. Viloyat hokimi norozilar bilan Manas qishlog'iga keladi va o'sha kuni yarim kechasiga qadar shu qishloqda qolib, norozilarni har biri bilan alohida gaplashib chiqadi. O'sha tundan sabohga qadar
Manasliklar xonadonining har biriga bir tonnadan bug'doy va boshqa oziq-ovqat mahsulotlari yetkazib berilgani aytiladi. Shundan keyin to 2001-yilgacha, ya'ni Shavkat Mirziyoyev Samarqand viloyatiga hokimlikka ketgunga qadar manasliklarni boshqa hech kim bezovta qilmagan. O'sha voqeadan keyin qishloqdagi yo'llarni va uylarni ta'mirlash boshlandi. Qishloqqa kelgan elektr va gaz ta'minotidagi uzilishlar deyarli tugatilgan edi. Shavkat Mirziyoyev prezidentlikka saylangandan keyin ham Manasni unutmadi. Obod qishloq davlat dasturi haqida farmon berar ekan, eng birinchi navbatda Jizzaxdagi Manas qishlog'ini butunlay qaytadan qurish haqida ko'rsatma berdi. Manas qishlog'ini avvali va buguni haqida bir ko'rsatuv qilish niyatim ham bor. Va o'shanda sizlarga bu qishloq haqida yanada to'liqroq bir ma'lumot beraman. Hozir esa asosiy mavzuimizga qaytamiz. Demak, Jizzaxdagi Do'stlik tumani hokimi tuman deputatlari bilan majlis o'tkazayotganda Prezident Shavkat Mirziyoyev uning qo'l telefoniga qo'ng'iroq qiladi va hokim Ulug'bek Uzoqov telefonning ovozini ochib qo'yib, prezident bilan hammani oldida gaplashadi. Prezident va hokim o'rtasida kechgan suhbatdagi meni hayron qoldirgan joyi prezidentning Ulug'bek Uzoqovga "Men seni Jizzax viloyati hokimi etib tayinlayman" degani bo'ldi. Nega hayron qoldim? Chunki Ulug'bek Uzoqov bundan avval ham Jizzax viloyati hokimi bo'lib ishlagandi. Lekin eplay olmagandi. Aniqrog'i qo'shib yozish jinoyatini sodir qilgani uchun prezident tomonidan ishdan olingandi. Vazirlar Mahkamasidagi qishloq va suv xo'jaligi, qishloq xo'jaligi masalalari axborot tahlil departamenti boshlig'i bo'lib ishlayotgan Ulug'bek Uzoqov 2016-yilning dekabr oyida Jizzax viloyatiga hokim etib tayinlangandi. Oradan bir yil o'tar o'tmas 2017-yilning 30-oktyabrida bosh vazir Abdulla Aripov ishtirokida o'tkazilgan video selektorda yosh hokim Ulug'bek Uzoqovning lavozimidan ozod etilgani e'lon qilingan. O'sha paytdagi matbuot xabarlariga ko'ra Ulug'bek Uzoqov prezidentga yaxshi ko'rinish uchun viloyatning iqtisodiy va ijtimoiy ko'rsatkichlarini yuqori qilib qo'shib yozishga yo'l qo'ygan. Ayniqsa paxta va g'alla hosilini topshirishda misli kuzatilmagan qo'shib yozishlar sodir etilgan. O'sha yili hokim Uzoqovga qo'shib Jizzax viloyati prokurori Azimjon Ergashev ham lavozimidan uchib ketgandi. Ulug'bek Uzoqov qo'shib yozib jinoyatini sodir qilgan bo'lsa-da, jinoiy javobgarlikka tortilmadi. U oradan yarim yil o'tgach 2018-yilning aprel oyida Jizzax viloyatining Do'stlik tumaniga hokim etib tayinlandi. Jizzax viloyat hokimligi va statistika boshqarmasidagi manbalarimizning aytishlaricha viloyatning barcha tumanlarida 2019 va 2020 yillarining iqtisodiy ko'rsatkichlari qo'shib yozish hisobiga oshirib ko'rsatilgan. Ayniqsa Uzoqov hokim bo'lgan Do'stlik tumanidagi iqtisodiy va ijtimoiy ahvol achinarli bo'lgan. Masalan, tuman xotin-qizlar uchun yetarlicha shart-sharoitlar, ish o'rinlari yaratilmagan. Obod qishloq dasturi bo'yicha olib borilgan ishlar aholining noroziligi ostida o'lda-jo'lda bajarilgan. Tuman fermerlari bu yil sardoba halokati tufayli jiddiy muammolarga duch kelgan bo'lsalarda, tuman hokimligi fermer va tadbirkorlar shikoyatlariga ijobiy yaqindan yondashmagan. Yana bir gap, sardobadagi halokat sug'oriladigan paxta maydonlarini kavjiratgan bo'lsa-da, Do'stlik tumani bu yilgi paxta rejasini bajargani haqida raport bergan. Qiziq bir holat. Sardoba suv omboridan suv ichadigan Do'stlik tumani xo'jaliklaridagi paxta hosili qanday yetildi? Darvoqa, Do'stlik tumani fermerlari bu yil o'z hosillarini Sangzor Tekstil nomli klasterga topshirishadi. Bu klasterning xo'jayini esa Diyor ismli yigit. Diyorbekning oilasi prezident Shavkat Mirziyoyevning qaysidir qarindoshiga quda andachilik rishtalari bilan bog'langan. O'zbekistonda hammaga ma'lum podshohlarning kuyovlari juda ulug'lanadi va hurmat qilinadi. Qaysi sohada ishlamasinlar, ularga alohida izzat ikrom ko'rsatiladi.
Masalan, siz bir tuman hokimisiz. Tumaningizda prezident oilasining kuyovi korxona ochsa, siz qarab turasiz. Qo'lingizdan kelgan yordamni berasizki, siz haqingizda oilaga faqat yaxshi gaplar yetib borsin. Aytmoqchi, bugungi mavzu prezident oilasiga kuyov bo'lgan odamga qarashli klaster haqida emas. Biroz mavzudan chetladim, uzr. Demak, 3 yil avval iqtisodiy jinoyati uchun lavozimidan ayrilgan mulozim, ya'ni ayni paytda Jizzax viloyat hokimi lavozimiga qo'yilishi mumkin. Va bu haqda mamlakat prezidentining o'zi Do'stlik tumani hokimi Ulug'bek Uzoqovga telefon orqali xabar bergan, deydi Do'stlik tumani hokimiyatidagi manbalarimiz. Aslida prezident qaysidir bir kichkina tuman hokimini qo'l telefoniga qo'ng'iroq qilib shu gapni aytishi mumkinmi? Qaysi protokolga to'g'ri keladi bu? Bu bor gapmi yoki siz u bizni chalg'itish uchun manbalarimiz qo'liga ataylabdan berib qo'yilgan fake ma'lumotmi? Xo'p, mamlakat prezidenti tuman hokimi Ulug'bek Uzoqovni qo'l telefoniga qo'ng'iroq qilgan bo'lsa qilgandir. Prezident o'zini vakillariga kunning istagan vaqtida telefon qilishi mumkin-ku axir. Tushunarsiz tomoni shundaki, tuman hokimi Ulug'bek Uzoqov prezident bilan oralarida bo'lgan xos suhbatni hamma eshitishi uchun telefonni ovozli rejimga qo'yib qo'ygan. Tuman deputatlari kengashidagi manbamizning aytishicha, prezident Shavkat Mirziyoyev hokim Uzoqovga seni 14 yil tarbiyalaganman. Bundan buyog'iga xato qilmagin. Agar yana xato qilsang, endi seni hech qachon kechirmayman degan. Prezidentning bu gaplarini o'sha zalda hozir bo'lgan barcha deputatlar eshitishgan. Shavkat Mirziyoyev O'zbekistonning prezidenti. Bugun mamlakatdagi mavjud qonunlarga ko'ra u viloyat hokimlarini o'zi tayinlaydi. Hokimlarni joylardagi meni vakillarim deydi. Ularni hibsga olish tugul ustidan jinoiy ish ochishni taqiqlab tashlagan. Nima uchun prezident bunday qaror berganini bugun yolg'iz Xudo va prezidentning o'zi biladi xolos. 2007-yilning kuzida prezident Shavkat Mirziyoyev qo'shib yozish orqali bir viloyat iqtisodiga jiddiy zarar bergan Jizzax viloyat hokimi Ulug'bek Uzoqovni ishdan olish haqidagi qarorini matbuotda shunday izohlagan edi. Nega men ikki viloyat hokimini ishdan oldim? Toshkent va Jizzax viloyatlarining hokimlari Shukrullo Boboyev va Ulug'bek Uzoqov tajribali odamlar edi. Lekin ular qo'shib yozishni boshlashdi. Bir kilo bo'lsa ham toza qil degandim. Gidlan Ivanovlar kerak emas. Men yerni tagida ilon qimirlasa bilaman. Chalamishdan qolganlar pastda o'tirib tammasi. Kechagi illatning qolganlari. Ammo endi bunday ishlab bo'lmaydi. O'zbek xalqining boshidan ne kunlar o'tmadi. Biz u kunlar qaytishini istamaymiz. Bizga qo'shib yozuvchilar kerak emas. Menga millatni sevadigan odam kerak. Bu prezident Shavkat Mirziyoyevning bundan 3 yil avval aytgan gapi edi. Nima ham derdik? Bugungi prezident 3 yil avvalgi prezident emas. 3 yil avval aytilgan gap esa bugunga to'g'ri kelmasligi tabiiy. Bir narsa aniq, agar eshitganlarimiz rost bo'lsa, Jizzax viloyatini yangi yildan boshlab yosh, lekin qo'shib yozish nima ekanini ipidan ignasigacha yaxshi o'zlashtirgan odam boshqaradi. Gapni ochig'i, men manbalarning mana shu xabari yolg'on chiqishini juda xohlardim. Keyingi paytda menga Rossiyada ishlayotgan hamyurtlarimiz chiqib, moliyaviy piramidalar haqida ma'lumot berishimi so'rashmoqda. Rossiya matbuoti bergan ma'lumotga qaraganda 2019-yil hisobiga Rossiyada 237 ta moliyaviy piramida faoliyat ko'rsatgan. Moliyaviy piramidalar bular noqonuniy va Rossiya Federatsiyasi jinoyat kodeksida bunga jazo belgilangan. Piramidalarning ish prinsipi oddiy. Ular avvaliga mumayyagina mablag' tikishingiz zarurligini aytishadi. Katta foizlar va'da berishadi. Bergan pulingiz tezda qaytishiga ishontirishadi. Daromad ko'rishingiz uchun esa sizdan o'z tanishlaringizni jalb qilishni so'rashadi.
Ular ham öz mablağlarını tikişi lazım buladı. Maliyevi piramide pul mablağlarının daimi revişte calıb durgan halda tüzülme iştirakçilerini daromad bilan ta'minlab duruş demektir. Rossiyadagi piramidalarning asosiy iştirakçileri O'zbekiston, Qirg'iziston, Tojikistonlik mehnat muhojirlaridir. Bunday piramidalar asosan kambag'al qatlamni aldab pulini olish uchun yaratiladi. Asosan Kavkazliklar tomonidan tashkil etiladigan bu piramidalarning a'zolari ichida Rossiya fuqarolarini ko'rmaysiz. Вот дам вам возможность. Вы в жизнь один раз для себя сделаете одна покупка. Эта одна покупка доведет вас куда? Вот до этого уровня, до инвестора, который вы будете зарабатывать очень-очень-очень большие деньги. Кому я сегодня показал аккаунт, который с таблицы открывал, я сказал, что на этой неделе, на прошлой неделе я зарабатывал 18 тысяч долларов. А меня показал? Вам, да, показал? Бахтеру, откуда? В основном лидерам я показал, что на прошлой неделе я заработал от компании 18 тысяч долларов. Это за один неделю я заработал. Я давал акции там некоторым своим командам, чтобы они тоже заработали, да? Во время подключения же есть там, я тебе 100 долларов дам, 50, чтобы помочь, да? 14 тысяч долларов чистый мой доход остался. Теперь подумайте, вы 14 тысяч долларов за сколько время зарабатываете? 3 года работают. 3 года, это почти 1 миллион рублей. Даже за 3 года не работают. Проблема в чем, еще раз говорю, наш час стоит 100 рублей. Мы на это согласен, а когда вам предлагают грандиозный бизнес, великолепный бизнес, который не сейчас, а через определенное время вы заработаете большие деньги, вы говорите, а нет, это лохотрон. Это пирамида. На себя посмотри, немножко садись, подумай, обдумай, разбирайся, извешивай. Потом ты поймешь, что вообще здесь происходит. Понимаете? Ваш, я еще раз говорю, когда говорят, что мой час стоит 100 рублей, да? Час стоит 100 рублей. Когда заходишь на рынки, да, покупаешь виноград или что-то покупаешь, он стоит дороже, когда еще азербайджанский покупаешь, да, она еще дороже стоит. 300 рублей стоит, 800, 700 рублей, 600 рублей, когда гранат, такие вещи покупают. И вопрос тебе задавать. Не может быть, не может быть, это овощ или это фрукт намного дороже, чем моего жизнь, что ли? Понимаете, кто об этом думал? Никто об этом не думал. Bugungi ko'rsatuv so'ngida Rossiyada ishlayotgan o'zbekistonliklarga murojaat qilib, ularni xushyorroq bo'lishga chaqirib qolaman. Agar menga tafsilotlar va ma'lumotlarni jo'natsangiz, Rossiyadagi moliyaviy piramidalar haqida alohida dastur tayyorlayman. Shunday qilib, negativ dasturining 131-chi sonini ham yakunladik. Savol va fikrlaringizni video ostiga yoki mana shu ko'ringan nomerdagi WhatsApp tarmog'iga yozing. Barchangizga omonlik va sog'lik yor bo'lsin. Xayr do'stlar.